Oshqozon operatsiyasi, boylarda operatsiyasi ham hech kim ishonmadi. Shundan keyin o'tingiz oldirasiz, qoshingizni to'g'irlatasiz, ko'zingizni to'g'irlatasiz, o'tingiz osilib ketadi, bo'yingiz osilib ketadi. Men oshqozon operatsiyasi faqat boylarda kasalligi deb bilaman, lekin opam qarshi unga. Qarshimisiz? Yo'q. Xursandman. Oshqozon operatsiyasidan bu xursand. Doktorimga rahmat. Hozir endi plastik operatsiyalar qildiramiz bir boshdan kirgan chiqqan joylar to'g'irlab. Xarajatlarimga shu qiz. Nima bu hisoblaydik? To'g'ri. Osilmayam o'laylik. Osilganini qo'ying, haliginisi-chi. Vitaminlari qimmat, kollagenlar qimmat, qon ko'paytiradiganlar qimmat. Immunitet pasayib ko'zingiz ko'rmay qoladi. Davleniyalar 50 ga o'tib qoladi, lekin opam uni tan olmaydi-da.